Real Study, kelajagingiz aynan shu yerdan boshlanadi. Garanoda o'quv markazi borligini bilarmidinglar? 15 dan ortiq fanlarga tayyorlash kursichi. Unday bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar, chunki bu farzandingiz uchun juda ham muhim. Real Study o'quv markazida farzandingiz ingliz tili, rus tili, koreys tili, arab tili, ona tili va adabiyot, tarix, mental arifmetika, maktabgacha tayyorlov, ya'ni почемучка, matematika, fizika, kimyo, biologiya, geografiya, prezident maktabiga tayyorgarlik va boshqa barcha fanlardan chuqur ta'lim olishi kafolatlangan. Bundan tashqari, ushbu fanlardan milliy sertifikatga tayyorlov kurslari bor. Milliy sertifikatdan A+ darajasini olgan o'quvchilarga 100 dollar mukofoti puli beriladi. Shu bilan birga har oyda har bir fandan imtihonlar bo'lib o'tadi. Birinchi o'rinni qo'lga kiritgan o'quvchiga bir oy o'qish bepul. Mana shu yerda ko'rib turgan sertifikatlaringiz barchasi 3 oyni ichida qo'lga kiritilgan natija bo'ladi. Ota-onalar diqqatiga, Real Study o'quv markazi yana 3 ta kursni ochyapti. Bular bichish tikish, gimnastika va shaxmat. Boshqa o'quv markazlari bilan adashmasligingiz uchun lokatsiyani yaxshilab tushuntirib o'taman. Garano 3-etaji o'ng tarafida Real Study o'quv markazi joylashgan.